Sovchilar. Hikoya. Muallif Nodira O'tkur qizi. Qizlik uy bozor. Shoh ham keladi, gado ham. Shohistaxonning uyi ham 1-2 yildan beri bozor bo'lib qoldi. Shaharda bu xonadonga kelmagan sovchi qolmadi-yu. 3 qavatli yangi imorat, shohona parda-yu gilamlar, qimmatbaho chinna asboblar sovchilarni ohangraboday o'ziga chorlardi. Savlatli, tillaga belangan ayollar chet el mashinalarida kelib, bu uyning ostonasiga yotib olguday bo'lishardi. Oxiri borib, Shohistaxon kimga nima deyishni bilmay, boshi aylanib qoldi. Turmush o'rtog'i nuqul, "Yuraging jizetdimi?" deb so'rashni qo'ymaydi. Yurak qurg'ur kesakka o'xshab hech jizillamaydi. Oxiri bir kun onasi Shahodatxon opa uni urishdilar. "Bolam, qizingni o'qishi ancha dovon oshib qoldi. Yaxshi joylar ham bir keladi. Keyin sovchi kelmay qolsa nima qilasan? Shu kelayotgan sovchilardan birini tanla endi. Bechoralarni ko'p ovora qilma. Ular ham umid bilan eshik ochishadi. Qarg'ab ketishmasin bolam." Shohistaxonning boshi qotdi. O'zi ham charchab ketdi sovchi kutaverib. Ularni kutib ol, dasturxon yoz, ovqat olib kir, zakuskasiyu desertlarini tinmay tashiyveradi. Birozdan so'ng boshqa partiya sovchilar kelsa, ularga ham shunday mulozamat. Ularning ilmoqli gaplari, shartta bergan qo'pol savollari, sinchkov nazar bilan qarashlari hammasi o'rtab yubordi. Kechalari uyqulari o'chib ketadigan bo'ldi. Yolg'iz qizi kimga nasib qilgan ekan, Alloh biladi. Yana ko'cha qo'ng'irog'i jiringlab, Shohistaxon cho'chib tushdi. U monitorga qaradi. Eshikda bashang kiyingan 2 ayol turishardi. Qop-qora jentiradan tushgan yigitcha imoratni boshdan oyoq ko'zdan kechirardi. Shohistaxon o'zi bilmagan holda "Uf" deb yubordi. Eshikni ochmayman deb ham o'yladi. Lekin hozirgina onasining aytgan gaplari esiga tushdi. Ehtimol yaxshi joydir, balki qizimning baxti shu yigitchadir, deb xayolidan o'tkazdi. Shohistaxon domofonning oldiga kelib tugmasini bosdi. "Assalomu alaykum, labbay." Sovchilar dovdirab, ovoz qayerdan kelganini bilmay, derazalarga alang-jalang qarashdi. Ularning harakatlarini monitordan kuzatib turgan Shohistaxonning kulgusi qistab ketdi. Yigitcha bir nimalar deb ayollarga tushuntirib, qo'li bilan domofonni mikrofonini ko'rsatib, "Gapiring" dedi. Yoshi kattaroq ayol yonidagisini turtib, "Sen gapir" deganday qilib uni mikrofon tarafga itardi. Ayol shubhalanib asta, "Aylanay, biz qulchilikka kelgandik" dedi. "Xush kelibsizlar, kiringlar" deb Shohistaxon eshikni ochish tugmasini bosdi. Ayollar eshikning ochilishini kutib turishganini ko'rib, yigitcha kelib eshikni ochdi. Ayollar ichkariga kirishdi. Shohistaxon 2-qavatning zinalaridan chaqqon tushib, yo'lakda imoratga qarab, og'zini ochib turgan ayollar bilan ko'rishib, ularni ichkariga taklif qildi. Ayollar marmar zinalarni ehtiyotkorlik bilan bosib, yuqoriga chiqa boshladilar. Oxirgi pog'onani bosib chiqqanlarida ular ancha harsillab qolgandilar. Kiraverishdagi haybatli eshik ularni yana yo'ldan to'xtatdi. Ichkariga kiraverishda biri gilamga imlasa, ikkinchisi elita pardalarga imlaydi. Yana biri bahaybat qandilni ko'zi bilan imlab ko'rsatadi. Shohistaxon o'zini bilmaganga solib, ularni katta zalga olib kirib, naqshinkor kursilarga o'tirishga taklif qildi. Fotiha o'qildi. Katta stol noz-ne'matlarga to'la edi. Shohistaxon tilla suvi yugurtirilgan patnischada xushbo'y choy, yog'li kichik patirchalar olib kirdi. Meva sharbatlardan quyib berdi. Devor ichiga o'rnatilib, eshigi mebel yog'ochi bilan qoplangan muzlatgichni ochib, qazi-qarta, pirojnilar solingan likoplarni birin-ketin stolga qo'ydi. Sovchi ayollarning ko'zlari o'ynab, qaysi tomonga, nimalarga ko'proq e'tibor berishni bilmay shoshib qolgan edi. Bu qadar shohona xonadonga kelayotganlarini o'zlari ham kutmagan bo'lsalar kerak. "Aylanay, qizimiz nima ish qiladi?" Sovchilarning yoshi kattarog'i nimaga kelgani esiga tushib qoldi shekilli, asta savol bera boshladi. Birin-ketin boshqa ma'lumotlar ham aniqlandi. Qizning yoshi, nasl-nasabi, ilgari qayerda turishgan, ota-bobolari nima ish qilishgan, kim nima kasbda, qayerda ishlaydi, bari e'tibordan chetda qolmadi. "O'rgilay,
To'y qilsanglar, orzu-havaslar bilan to'y qilsalaring kerak-a? Ba'zi tagi pastlarga o'xshab arzon mebel u arzon chinnilar bilan 3-4 sifatsiz sarpolarni qilib, yumaloq yastiq to'y qilmasangiz kerak. Shohistaxon nima deyishni bilmay, ha albatta deb qo'ya qoldi. Qoqindiq, katta restoranlarda challar ham qilasizmi? Shohistaxon yana boshini qimirlatib qo'ydi. Sabr bilan yana bir qancha qiyin savollarga javob berdi. Savollar tobora kamayotganini ko'rib, Shohistaxon ham savol berishga o'tdi. Kechirasiz opaxonlar, o'zingiz qaysi mahalladan keldinglar? Kim yubordi? Voy aylanay, biz instrumentalnidan keldik. Uchastkada yashaymiz. Katta bog' hovlilarda. O'g'limiz institutlarni bitirgan, bankda ishlaydi, valyutnida. Topish tutishi yaxshi, o'zi ishlab mashina oldi. Uylarni ta'mirdan chiqardi. Bolaga gap yo'q. Qizini beraman degan tiqilib yotibdi. Lekin o'zi tanlayapti. Keyinchi biz ham to'g'ri kelgan qizni olavermaymiz. Bizga sizga o'xshagan tagli taxtli oilani qizi kerak. Siz bizga yoqdingiz, qizingiz ham yoqdi. Endi bu yog'ini tezlashtiramiz aylanay. Sovchi ayol ancha gapirdi. Shohistaxon oxiri zerikib ketdi. Yoshi kattarog'i nima savol bergan edi eshitmasa ham, xo'jayin ishdan kelsalar, maslahatlashib ko'ramiz dedi. Hay, men sizga qizingiz uydami deyapman. U hali institutdan kelgani yo'q. Bugun seminari bor edi. Kechroq kelsa kerak. Voy issizgina, yoshlarni bir-biriga ko'rsatib qo'ya qolardik aylanay. Vaqtni qo'ldan boy bermasdan. Siz bizga yoqdingiz, biz sizga. Bu yog'i endi to'yda aylanay. Shohistaxon kulib yuboray dedi. O'zini tutib, odob bilan taqdir biladi deb qo'ydi. Sovchi xotin qo'yarda qo'ymay Shohistaxonning uy telefoni, qo'l telefon raqamlarini yozdirib oldi. Turmush o'rtog'ining raqamini so'rashgan edi. Shohistaxon hamma savollar bilan o'zimga murojaat qilavering, o'zim xo'jayinga yetkazib qo'yaman deb qutuldi. Ular ketishdi. Mashinaga o'tirishdan avval yana imoratni anchagacha tomosha qilib turishdi. Shu kundan boshlab kuniga 3-4 marta telefon qilishni boshlashdi. Qizingizni qanday topsak bo'ladi? Tezroq oq o'rab qo'yaylik, yoshlar gaplashib turishsin kabi so'zlar bilan Shohistaxonni qiynab yuborishdi. Shohistaxon har qancha so'rasa ham o'zlarini manzillarini aniq berishmadi. Faqat mahalladan so'rasangiz hamma biladi degan so'zlar bilan qutulishardi. Har kuni turmush o'rtog'i ishdan kelishi bilan Shohistaxon bo'lgan qo'ng'iroqlar haqida turmush o'rtog'iga axborot berardi. Turmush o'rtog'i avval surishtiraylik, shoshma onasi, shu kunlarda vazirlikda tekshiruv bo'lyapti. Vaqtim juda tig'iz, ishim ko'p deyishni qo'ymasdi. Oxiri turmush o'rtog'i bu oilani surishtirib kelishga ko'ndi. Shohistaxon turmush o'rtog'i bilan bu mahallani topib kelishganda kun ancha qorayib qolgan edi. Bu mahallada turmush o'rtog'ining yoshlikda birga katta bo'lgan do'sti Salimjon yashar ekan. Salimjonning uyini darrov topishdi. Ikki do'st bir-birlarini ko'rib quvonib ketishdi. Salom alikdan so'ng kimni izlab kelishganini aytishdi. Do'sti uzoq o'ylanib qoldi. Shohistaxon qalbi bilan qandaydir noxush gap eshitishini sezdi. Yuringlar, sizlarni mahalla oqsoqolining oldilariga olib chiqaman. U kishi bu mahallada o'sib katta bo'lganlar. Bilmagan odamlari yo'q. O'zlari ham hurmatli kishi. Siz aytgan kishini mendan yaxshi biladilar. Ular birga mahalla idorasiga chiqishdi. Savlatli, ko'rkam otaxon ularni kutib oldi. O'tirishga taklif qildi. Kelishlari maqsadini eshitgach, uzoq o'ylanib qoldi. Iltimos, to'g'risini ayting, yolvorib so'radi Shohistaxon. Men bu oilani ham, ularning ota-bobosini ham yaxshi bilaman. Qodirjon butun umr eski Jigulisida kirakashlik qilardi. Oz-moz ichardi ham. Ayoli mahallamizdagi maktabda farroshlik qiladi. Ishdan so'ng bekatda semichka qurt sotib, tirikchilik qilardi. Mana shu do'stingiz ularga yaxshilik qilib, o'g'illarini o'qishga olib kirib qo'ydi. Kontrakt pullariga qarashib yurdi. Bitirgach bankka ishga ham joylab qo'ydi. Bola bankda uyaltiradigan ish qilib qo'yibdi. Do'stingiz zo'rg'a yopti qildi. Endi bir amallab boshqa yerga ishga kirib olgan. Yolg'iz o'g'il. Uyda yana turmushi bo'lmay qaytib kelgan qizlari va 30 ga kirib qolgan yana bir qizlari bor bolalarim. Otaxon jimib qoldi.
Hech kim savol berishga botinmadi. Hammasi tushunarli edi. Ular asta xayrlashib chiqib ketishdi. Ko'chaga chiqqanlarida Salimjon o'sha oilaning eshigini ko'rsatdi. Qorong'u tushib qolganiga qaramay, uy ancha yillardan beri ta'mirdan chiqarilmagan, shundoq ko'rinib turardi. Qarovsiz daraxtlar osti anchadan beri supurilmagan bo'lsa kerak, axlatxona bo'lib yotardi. Er-xotin uylariga yo'l olganlarida vaqt ancha mahal bo'lib qolgan edi. Eri zarda bilan mashinani katta tezlikda haydab keta boshladi. Shohistaxon ich-ichidan siqilib ketdi. Ko'zlariga to'lib kelgan yoshlarini qaytardi. Erining oldida uyaldi. Sovchilarning manmanlab maqtaganlarini, shuncha so'rasa ham manzillarini berishmaganini esladi. Chuqur uf tortdi. Eri siqilsa, chekadigan odati bor edi. Ish qilib chekmasinlar-da, deb o'yladi. Ko'chalar charog'on edi. Eri mashinaning radiosini qo'ydi. Sho'x ohang yangrayotgan ekan. O'sha zahoti o'chirdi. Mashina sekinlasha boshladi. Shohistaxon mashinaning ko'zgusidan eriga ko'zi tushib qoldi. Eri ham unga qarab-qarab qo'yardi. Shohistaxonning nazarida eri xuddi kulayotganday tuyuldi. Eri boshini chayqab qo'ydi. "Adajonisi?" asta gapirdi Shohistaxon. "Ha. Mendan xafa emasmisiz?" "Sendan nega xafa bo'lay Shohista? Soddaliging qolmadi-da. Seni boplab lo'q qilib ketishibdi. Senga qo'shilib men ham lo'q bo'ldim. Yaxshi ham to'yni boshlab yubormaganimiz." Erining yelkalari silkinib kula boshladi. Ayol ko'zlariga ishonmay eriga tikilib qarardi. Eri esa borgan sari qattiqroq kulardi. Endi Shohistaxon ham kula boshladi, lekin uning kulgusi ko'z yoshlariga qorishib ketdi. Ular uzoq kulishdi. "Hali hammasi oldinda", dedi va nihoyat turmush o'rtog'i ko'tarinki ruh bilan. "Ha, hali hammasi oldinda. Hamma yaxshiliklar ularni kutyapti."